Hurmatli haydovchilar, Vazirlar Mahkamasining 2020-yil 22-maydagi 319-sonli qarori bilan hukumatning ayrim qarorlariga qo'shimcha va o'zgartirishlar kiritilgani haqida avval xabar bergan edik. Qarorga muvofiq eski namunadagi milliy haydovchilik guvohnomasini yangi namunadagi guvohnomaga majburiy almashtirish muddati 2021-yil 31-dekabrgacha uzaytirilgan. Eski namunadagi milliy haydovchilik guvohnomalari hamda avtomototransport vositasi ro'yxatdan o'tkazilganligi to'g'risidagi guvohnomalar 2022-yil 1-yanvardan boshlab yaroqsiz hisoblanib, haqiqiy emas deb topiladi. Fuqaro haydovchilik guvohnomasini almashtirish uchun doimiy yashash joyidagi davlat xizmatlari markaziga Bunday xizmat mavjud bo'lmagan taqdirda hududlardagi yo'l harakati xavfsizligi bo'limining ro'yxatdan o'tkazish va imtihon olish bo'limlariga murojaat qiladi. Milliy haydovchilik guvohnomasi egasining belgilangan tartibdagi arizasi, uning eski haydovchilik guvohnomasi, eski namunadagi haydovchilik guvohnomalari uchun uning taloni hamda fuqarolik biometrik pasporti yoki ID kartasi taqdim etilganidan so'ng almashtiriladi. Eski guvohnomani yangisiga almashtirish uchun bazaviy hisoblash miqdorining 70% hozirda 171 500 so'm miqdorida to'lov undiriladi. Hurmatli fuqarolar, O'zbekiston Respublikasi Ichki ishlar vazirligi yo'l harakati xavfsizligi bosh boshqarmasi eski namunadagi haydovchilik guvohnomangizni hamda avtomototransport vositasi ro'yxatdan o'tkazilganligi to'g'risidagi guvohnomangizni almashtirish uchun belgilangan yakuniy muddatni kutmay murojaat qilsangiz, siz tig'iz paytda uzundan-uzun navbat kutishdan va turli asabbuzarliklardan xoli bo'lishingizni ma'lum qiladi.